Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, buqa va sigir ishqibozlari. Mana bugun 30-avgust haftaning chorshanba Murodbaxsh kuni biz sizlarga Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Musabek qishlog'idan ukamiz Lasxonni fermasiga keldik. Kichkina fermasiga. Bu yerda sotiladigan buqalarda bitta sigirimiz bor, ona bola yaxshisidan ekan. Ushalarni qo'ldan kelgancha tanishtirib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Kanalda mehmon sifatida kuzatayotgan bo'lsangiz, obuna bo'ling yoki podpisatsiya knopkalarini bosib qo'yamiz. Mana shu ukamiz mana. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ukamizni endi to'liq ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Bu buqalar qayerdan keldi? Hop, aka, bular Greenford. Bular shu Rossiyadan keldi, keyin Qozog'iston orqali. Ular aka 27 bosh kelovdi, 10 bosh qoldi aka. 17 boshini berdik. Sotib yuborildi. Ha, 17 boshini akamga berdik, kecha tashab keldik kechqurun. 10 bosh qoldi aka. Kelganigancha bo'ldimi? Kelganiga 4 kun bo'ldi. Yedishdi, sog'liklari sinovdan o'tdi. Charchovdan chiqqan akam ular, hamma joyga. Xudo xolasa bundan keyin olib borib faqat boqish kerak, ha? Ha, faqat boqish kerak. Emlamasi bo'ldimi yo'qmi? Endi aka emlamasini biz qildik, yana bir o'zlariga moslab qo'yib olishadi. Hozir biz o'zimiz emlamalarni qilib qo'ydik, hali shabadalar ishlari yana. Hozir qo'ydik. Hali grip prep, hali yo'q, unaqa narsa. Burnoqqa unaqa narsasi yo'q-a? Unaqa narsalar yo'q. Oyoq og'riq yo'q. Yashur pashur degan kasalliklar yo'q. Umuman unaqa kasalliklar yo'q aka. Xudo xolasa soppa sog'lom. Biz aylantiring, bitta o'tkazaylik. Buqalar bir ko'rsatib qo'ying. Yedish sog'ligiga garantiyasi qancha? 10 kun, 15 kun garantiyasi. Videoning oxirida xudo xolasa yeb ichishlarini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Ana buqalar lekin haqiqatdan sifat. Bo'ylari keladigan bo'lsak, bo'ylari 1.15 dan 1.25 gacha. Shu atrofida. Yosh qanaqa buqalarda? Yosh aka shu 7 oy, 8 oylik buzoqlarda. Bular hali kurashishini yorguncha. Kurashishini yorgan yo'q aka, kurashishini yorguncha hali yana. O'tib, baq o'tib ketar ekan. O'tib ketadi. Ular qarang aka, sonni qarang. Bular faqat kachok kerakda. Kachok variantidan, ha. Bitta Mickey Mouse ham bor ekan, ha. Ha, bitta Mickey Mouse ham. Haqiqat Tyson'da. Ha, Tyson'da. Tyson voy, Tyson voy. Qorasidan. Hali ostida o'ynaydigan bo'lar bo'ladi. Ha, ha, ha. Shunaqangi bo'yapti ularni, kullashdi, qarang. Gap yo'q. Endi shoqli shoqsiz aralash variantidan ekan-a. Endi shoq shoqsiz hech narsa hal qilmaydi ko'pchilik. Shoqiga shoq yo'q deb aytadi. Lekin yaxshi buqalar zo'r. Endi bularni puli nech bo'ldi? Kelishtirib, pulini aka yoqidigan qilib dedi-yu. Endi baribir biz aytaveramiz, boquvchi kelib ma'qul topsa aka topaveradi. Ha. Narx aytilganini shunchaga sotilmaydi deng. Zo'r. Qani aytingchi bir eshitish. Kattalarini 13 dan deyapsiz. Hop. Kattalarini. To'rtta kattasi bor, ularni 13 dan deyapsiz. Lashimiga bo'lsa aka 12 yarimdan deyapsiz. O'tib ham beramiz aka. Optimiga. Optimiga. 12? 12 yarimdan. Yarimdan. Kichkinasi qancha, kichkinasi? Kichkinasini aka 12 dan deymiz, o'tib ham beramiz. 12 dan 13. Shunday dedingizmi? Shunaqa, 12 dan dedik, o'tib ham beramiz aka. Buni 11 yarim mi, 12 yarim desak nima bo'ladi? Kattalar 12 yarim, kichiklar 11 yarim mi? To'g'richami? 500-500 so'rab qo'ydik endi. So'raganda ayb yo'q dedi. Bir qoshiq qonimizdan kechasiz dedi. Siz aytasiz, biz yo'q demaymiz, jon aka. Klient haq, har safar. Bo'lsa aka, klient haq. O'ta polvon ekan. 11 yarimdan 12 yarimgacha ketaveradi. Aka, hammasini bir joyda olsa beraman. Hammasini 11 yamda 12 ham. Endi qarang, hammasini bir joyga 10 oqdan bo'lmaydi-da, bir kelishtirib ayting. Bir joydan qani 11 yamdan berasizmi hammasini? Yo'q, 11 yarimdan aka 12 dan. 12 dan hammasini bir joyga beraman aka, unasini. 12. Ha. Bu kilolari qanaqa? Kilolari aka. Tortib ko'rilganmi yo'qmi? Tortilgan bo'lsa tortilgan, bo'lmasa taxmin aytib keting. Qanchadan qanchaga? Aka 300 kilo plus minus. Kilolari. Ha, 210 kilo. 280 kilo shunaqa 200 kilo plus minus. Mollar bo'yiga bo'ydor mas'ul, lekin o'tib yoni hali eniga endor. Baqvat mollar aka. To'r burchak, to'r son. To'r son. Charchog'i, charchog'i bor ekan lekin buqalarni. Ho, qarang. Gap yo'q. Buqalarga faqat zo'r.
bu kalite kemde akıl akemede biliyor. Ha. Ne kadar ya ki sporlaşı bir gün tarttı kemde. Ha. Bana maşla. Maşla kuda olası çıkıyor abi ama onu ayak tıkarın. Canavardı. Canavardı. Akı bakman sadece bakkız kilar. Şunu bitti uzunu bir acırat kurun yedi. Bitti yürü gözüreyim. Şunu karın akı. Kuruşunu. Hakika ayak polvan. Zalya bollar de akı. Bu zalya katlayan bollar de. Fitness ke ya? Fitness ke. O karın. Hakikaten. Bak bakalar gibi metubar verip koyun. Daha olası bu kadar zor. 12'den dağılası gelişemiz ha? Optimiga beramiz aka 12. 12'den gelişemiz ana. Optimiga beramiz aka. Manzil lokatsiyalarini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Omon bo'ling. To'qolam biroz charchagan ekanda jonivar ha. To'qoli ham charchab qoldi. Ularni endi bir o't yeyishlarini bir ko'rsatib qo'yik. Ha? Bo'ldi, yotaversan, o'tsaganda tura. Qarang aka. Shoxsiz variantdan olaman degan. Ularni ikki teshi bor-da. Hop. Yedi, yotadi. Shu. Boshqasi yo'q. Tinchlik kerak bularga faqat. Ha, sharoitni qarang. Naqa sharoitlar qilib qo'ysangiz, mana yerda yo'q. Tabiat qo'ynida, ammo joyda ham bor-ku. O'ta komfort qilib tashlayapsizda. Shu aka, biz joyimiz. Yo, oddiy joyga mana hech qanaqa mablag' yo'q. Oddiy yog'ochlar bog'lab, hali somon preslarni baylab, shuni chiroyli qilib qo'yibdi, lekin mollar faqat toza havoda yuradi ekanda. Sigirlarni ham ko'rsatamiz, bitta sigir bor deydingiz. Rasmimiz bor aka. 3 oy bo'ldi tuqqaniga. Yaxshi narsa. Hali olgan odam 5-6 yil sigirga yalchi uradi. Bo'ldi. Bularda o't-pot savarsin chiqani. Yemmi, o'tmi, nima bor? Oxirida bo'lish kerak. Qani. Bular yeyishini ko'rsa aka odam ishqoz bo'laverar ekanda. Hali o'zlarga o'xshab nush chiqarib boshqa qilmaydida. Yo'q, qani. Yemiş turgan olibdi da bir pasta. Ha, bular aka. Umuman hech narsadan qaytmaydi aka. Bular o'tta xora bo'ladi. Greenford degani uyqus kelmaydigan buqa degan tarjimasi. Mana jonivorlar qarang. Qolganlariga yo'qmi joy? Qolganlariga ham bir tarafda bor. Almas, almas. Yeyishlar zo'r, xudo xolasa. Mana hurmatli obunachilar ko'ring. Yeb ichish haqiqatdan kammayman. Mamash zo'r ekan lekin. Ajoyib ekan. Sigirlar olib chiqingcha qayerdan sigirlar? Bittami, ikkitami? Bitta, aka, bir dona. Bir dona ekan mana bu yerga. Joy yetmaganlarni qarang. Silos yozgi silos ha? Yozgi silos ha. Sotasidan moshina bosdik. Aka mana sigirimiz. Go'zalidan u, ha? Anavar, bu. Ertalabchini sog'ib olingan aka. Aha. Ertalabchini sog'ib olingan. Erta kechiga aka 15 ta 16 ta sut beradi. Sutiga garantiya bor. Sutiga garantiya bor. Aha. Bo'ylari qancha chiqib qoladi? 45 desak. Endi aka men 1.70 manda. Mana. Hisobni qilavering. 1.70 man. Men maytimdan kelyapti. 1.50 ekanda. 1.50. Bir ana ko'ringchi. Yuvoshliklarni yuvoshliklarni bir tekshirib ko'raychi. Bemalol aka tayiga o'tirib qolaveradi stolcha bilan. Aka umuman nimasi yo'q. To'rtalasi butun. To'rovi ham chiqadi aka, hammasi butun. Ertadan oqshom 15 litrga. 15 litrga. Nechinchi qorin dedingiz? Birinchisi hali tishi yorgan yo'q, buzoqcha. Mana shu holatiga? Shu holatiga. Hali tishi yorgan yo'q. To'lishi mumkin emas, qani? Mana aka ko'ring. Shu holatiga ko'ring aka, mana. Ko'rdingizmi? Men ko'rdim, qolganlar ko'rmadi. Endi yo'q. Endi chiqaryapti ekan. Ko'rdingizmi mana? Bitta chiqqan. Endi chiqaryapti. Mana mu bolasi? Bolasi shu. Bolasi ham o'ziga o'xshagan ekan-a? Bolasi, ha. Mana. Jonivor. Bunajin ekan-a? Bolasi bunajin aka. Gap yo'q. O'zini bolasi mana intilib turibdi. Bitta qo'yib yuboring. Bolasi. Bitta qo'yib yuboring bolasini. Shunday. Shop shop yo'q, xudo xolasa zo'rda. Shop shop nimasi yo'q. Endi gap pulida-da, pulida nech pul? Kelishtirib ayting chiqan. Aka, pulini nima deymiz? 22 deyapmiz aka. Aha. Kelishtirib beramiz-da. 22 million. Aha. Sigirga yalchiydi aka, 10 yil sigir deb nima qilmaydi. Faqat uni to'ydirib bersa bo'ldi. O'tadigan xayringiz bor-a? Otmas o'tib beramiz aka. 21 million.
Dastlabki aslında ki vadi böyle bir oran. 21 milyon ne demek? Ne demek? Ne demek? 21 milyon ki aka siz aytasınız yo'q deymiz. Bo'ladim. Siz uchun beramiz aka. 21 milyon. Bo'ldi. Ha? Bo'ldi. Kelishamizmi yana? Endi 21 milyon o'zi kelishilgan holat bo'ldi shekilli aka. Yo'q. O'zi 21 milyon kelishilgan holat bo'ldi shekilli. Ama sifat ekan. Bu bo'g'oz qisir qanday? Aka urib qo'ydirib qo'yilgan. Qancha bo'ldi? Urupqa shu bir aroy cho'kib qoldi. Bir aroy? Ha. Bir tortib oling oyoq qo'llari ko'rib qo'y, og'rimaydimi? Butun aka oyoq qo'llari. Ha. Bir o'ta katta sigir aka, prosta bir qo'ydirib ovqat bersa aka bu 20 ta. Ha, ha, sigir lekin haqiqatdan. Aybi yo'q. Aybi yo'q. Dumi qayerda dumi? Dumini yoshligida shu bosib olgan o'zi. Quraman deb. Ha, ha. Ha qarang, yishini qarang. Aybi yo'q, yeb ichidan ham boshqa joydan ham. Ovqat tanlamaydi ekan ha janova. Ovqat tanlamaydi. Shuni bittasini tushiribdi, bittasini. Endi ha, hozir endi chiqaryapti. Ish tashayotgan paytda ozgina yemishdan sal tiyilib turib. Ha, tiyilib qoladi, lekin uni ham qaytmayapti mana. 21 million. Kelishamiz ha, ozmas. 21 millionga aka dastlabkasini qilib beramiz. Endi dastlabki qayergacha nechta olsa, shuni aytib qo'yik. Vodiy bo'ylab aka dastlabkasi. Hammasini. Hammasini. Vodiy bo'ylab. Hammasini vodiy bo'ylab. Mana qarang, bu qolayiz hammasini bir joyga Toshkentdan yoki shu Samarqand taraflardan bo'lsa ketaveradimi? Endi aka vodiy bo'ylab. Bu yog'i dastlabga kelishib olinglar. Ha, kelishamiz. Kelishib olinglar aka, olib beraveramiz. Telefon nomerlarni aytib qo'ying. 90 90lik 564 564 13 00 00. Yana bitta aytib qo'yavering, ehtiyotchi. Xo'p, 93lik 93lik kodi bilan 063 063 2000 2000. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa sigirga ham, buqalarga ham faqat havas qiling degan ekan. Narxlar ham yo'lida aytildi. O'ylaymanki bozorlarda ham ko'ryapsiz. Aka, buni hali nima qilib baland narx aytib olib o'tirish foydasi yo'q. Maqsad sotish. Kelgan odam aka norozi bo'lib ketmaydi. Hali shu paytgacha ketmagan, bundan keyin ham ketmaydi aka. Maqsad sotish. Zo'r. Narxlar ham zo'r aytildi, lekin yana savdolashib olaverasiz. Hurmatli obunachilar, aytganiga hech kim sotmaydi. Tepasida ko'rib, kelishib. Buqalar haqiqatdan sifat zo'r. O'sha tarifdagi Greenfordlar, bo'ynini tepasida oqi bor, tumshuqlari, oyoqlarida oqi bor. Hamma tarafi o'sha Greenford buqalarni eslatib turibdi. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha narxni ularni yoritib berdik. Telefon qilib yana so'rab olaverasiz. Manzilni qaytarib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati, Dang'ara tumani, Musabek qishlog'i. Lokatsiyasini tashlab qo'yamiz yoki Lazxon bilan telefonlashib aloqaga chiqib kelaverasiz. Hamma chorvasiga topganiga Allohim baraka bersin. Bo'ldi, sigirlar qurib qo'yinglar. Hammaga omad. Kelaverasizlar.